shunaqa yomon tush ko'rib uyg'onib ketdim tushimda instagram o'chib ketib hamma hammablogerlarni o'zini biznesi bor ekan man uyda o'tirgan ekanmishman ikkit bola bilan o'ngidan kelib qolmasin tushimda deb o'zimni biznesimni boshlash maqsadida oyjoni shkoflarni ochib qizli paytlarda kelga eng chiroyli ko'naklarni lib kiyib oldim topinglar nima biznes keyin bilasizlar tirikchilikni ayb yo'q deb birinchi kira qilishdan boshlab ko'rdim pravam bor moshinam bor birinchi kliyent qo'lini ko'tardi shundoy to'xtab qatga ekanman ketsam qizim bo'ladigan ish qilgin dedi jahlim chiqdi sal yursam nariroqda yana bittasi taksi to'xtatayotgan ekan чуваk to'xtaganim yo'q man <laughs> olib ketaman dedim mayli kira qilish erkaklarga erishadi xotinlar qiladigan ishni qila qolay dedimda shartta qog'ozni olib tog'oraga zakaz olamiz <laughs> deb oynamga yopishtirib qo'ydim Zor, bu joyga moshinamni qo'yib kirib ketganimda u bukim telefon qilib birnimalarga zakaz berib qolar deb o'yladim skotch topolmaganim uchun pomadamni yopishtirdim zato yopishdi qog'oz yopishtirib shahar aylandim u mana как раз go'sht sushi yeb chiqyaptiar oyimcha qiz bola chiqar qayga ekan yaxshi qiz tooraga закаz olasizmi ha sushi ota bobolarim ikkinchi jahon urushida sushi qilib лоtokda sotishgan Men ham 'zim yettiyidn beri bilan shug'ullanaman. qancha kerak may zo'r bugun kechqurun soat 7 soatyettig go'stga bir tog'ar susi qilib berolaysi mbodo bo'li bo'ldi ys ilamiz yettiga go'st ega ozi n такой kib otavery a bo'ldi rahmat shu nmerga telefon qilaman 7 bo'lsa ham 1 soat qolgan ekan oyog'imni qo'limga olib afiam kokingga qarab chopdim krsam как раз bugun darsda sushi qilishni o'rganishgan ekan mazasiga gap yo'q hech ham yopaman manikidan qolishmaydi mana buqizlar уже bitirib bo'lgan ekan o'zimcha taqdirlash marosimi qilib sertifikatlarini topshirdim man bu qizlardan qutilganimga xursandman u qizlar mandan sertifikat olganiga xursandman xhi afiakoki bor ekan og'rlimni yengil qilib mani kn bir dona sushin agar sizlarni ham farzandinglar pishirkudirga qiziqsa yoshdan qat'iy nazar bemalol shu studiyaga olib kelsanglar bo'ladi bularda tez tez gruppalar ochiladi v bitirgan o'quvchilarga sertifikat beriladi shirinlik ovqat pishiruv to'rt bemalol mustaqil ravishda o'rganadi <laughs> endi klient sushisini topshiramiz soani olamiz ketdik soat o'nta kam yetdi o'zimcha hayol qilib hozir yetti ming deyma bir million deyman bi mllion ikki yuz ming deyman va xohlagan summamni aytaman deb shunday chiqib keti kichkina blogerligimni qilave'ring